Dasturimizni mamlakatimizdagi koronavirus bilan bog'liq xabar bilan boshlaymiz. 28 mart holatiga ko'ra O'zbekistonda yana 196 nafar shaxsda koronavirus infeksiyasi qayd etilgan. Eng ko'p kasallanish holati Toshkent shahrida, ya'ni 164 nafar shaxsda aniqlandi. Shuningdek, kecha 144 nafar bemor sog'aygan. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 1243 nafar bemordan 191 nafari og'ir, 85 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Lavhamizni yaxshi xabar bilan boshlaymiz. Zangiota yuqumli kasalliklar shifoxonasiga joriy yilning 14 mart kuni koronavirus tashxisi bilan olib kelingan 99 yoshli onaxon sog'ayib chiqdi. Shifokorlarning aytishicha bemorda hamroh kasalliklar ham mavjud bo'lgan. Demak, shu kunlarda yanada hushyorlikni oshirib, o'zimiz va yaqinlarimiz salomatligiga jiddiyroq e'tibor qaratishimiz lozim. Tumov yoki kasallik alomatlari sezildimi? Darrov oilaviy shifokoringizga murojaat qiling. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, oilaviy poliklinikalarda yana qayta mobil brigadalar faoliyat yo'lga qo'yildi. Biz shifokor epidemiologga yuzlanib, nima uchun kunlar isiy boshlagach yana koronavirus ko'payotgani haqida so'radik. Viruslar mutatsiyaga uchrab, har xil kasallanish paydo bo'lishi ham mana kuzatilyapti. Demak, o'sha mana yoz oylarida kasallikni ko'tarilishi kuzatiladi. Kundalik biz kuzatish olib boramiz, asta-sekin ko'tarilish holatlari kuzatilyapti. Buning uchun nimani kuchaytirish kerak? O'sha karantin tadbirlarini masalan, o'sha ko'paygan joylarda, masalan, uyushgan jamoada kasallik aniqlanganda, o'sha laborator tahlillarni kuchaytirish kerak. Keyin yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, agar oilada, masalan, kasal chiqsa, o'sha oiladagi o'sha aholi ham e'tiborli bo'lishi kerak. Bundan tashqari, Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan joriy yilning 1-aprelidan boshlab yurtimizda to'yxonalarda oilaviy tantana, maraka va marosimlarni 100 kishidan ko'p bo'lmagan holda o'tkazish va tomosha dasturlarini karantin qoidalariga qat'iy amal qilib tashkil etish borasida ko'rsatmalar berilganidan xabardorsiz. Aholimizni o'zi yoz boshlandi, to'y mas'ullari boshlanadi. Har xil marosimlar, mana tug'ilgan kun, dafn marosimlari, mana masjidda iloji boricha o'sha aholi soni kam bo'lishi, to'y marosimlari o'sha 100 kishidan ortmasdan o'tkazilishi tavsiya etgan bo'lardi. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, kasallanish asosan Toshkent hududida qayd etilmoqda. Shu sababli birlamchi himoya usullariga rioya etishimiz hamda koronavirus hamon yonimizda ekanini unutmasligimiz lozim.